Hozirgi kunda elektromobillar juda ham ommalashib ketgan bir paytda O'zbekistonda yanada elektromobillar kirib kelishi ko'paymoqda hamda mana shu sohada bo'lgan talablar oshmoqda. Ya'ni qanaqa? Ko'pchilik elektromobil haydamaydigan odamlar o'ylaydiki, elektromobil xaritasi yo'lda zaryadga qo'yishga joylar hali yetarli emas deb o'ylashadi. Albatta bu xato, chunki hozirgi kunda Toshkentda hamda O'zbekiston bo'ylab juda ham ko'plab elektrostansiyalar o'rnatilgan. Agarda siz ham o'zingizning shaxsiy biznesingizni yuritaman deb elektrostansiya o'rnataman hamda elektrozapravkalar ochaman desangiz, biz sizga elektromobillar uchun maxsus zaryadchiklarni taklif etamiz. Misol uchun elektrozapravkalar mana shunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi. Keling, men sizlarga bularni kichigidan kattasigacha bo'lgan elektrozapravkalarni narxini aytib o'taman. 1 soatda 20 kilovatt zaryad beradigan elektrozapravkaning narxi 1900 dollar. 1 soatda 30 kilovatt zaryadga beradigan elektrozapravkaning narxi 2700 dollar. Agarda 1 soatda 60 kilovatt zaryadga beradigan sizga elektrozapravka kerak bo'lsa, buni narxi 6500 dollar. Agarda bitta turishida ikkita mashinaga zaryad beradigan, har bitta mashinaga 60 kilovattdan zaryad beradigan elektrozapravka sizga kerak bo'lsa, bu zapravkaning narxi 10500 dollarni tashkil etadi. Ushbu elektrozapravkalarni qayerga ustanovka qilaman deyotgan bo'lsangiz, keling men sizga ozgina misol keltirib o'taman. Bu elektrozapravkalarni siz o'zingizni kafe yoki restoraningiz bor bo'lsa, shundoqqina oldiga qo'yib, o'zingizni mijozingiz uchun yanada ko'proq qulaylik yaratib berishingiz mumkin. Masalan, elektrozapravka sotib olgan holda o'z mijozingizga mana shu elektrozapravkani tekin qilsangiz, to'g'ri, bundan pul ishlamaysiz, lekin sizni kafeingizni salgina bo'lsa ham obro'yi oshadi. Yana bitta misol keltiraman. O'rtacha O'zbekistonda elektromobillarni deyarli hammasi 400 km atrofida masofa bosib o'ta oladi. Shuning uchun O'zbekiston bo'ylab harakatlanadigan elektromobillar, ya'ni daliga chiqib ketgan mashinalarga, to'g'risini aytganda hozirda zaryadchiklar ko'p, lekin baribir cho'llarda odam oyoq bosmaydigan shunaqangi sivilizatsiyadan uzoq bo'lgan joylarimiz ham bor. O'sha yerlarga siz aynan mana shu elektrozapravkalarni ustanovka qilsangiz, siz uchun ham, yo'lda ketayotgan elektromobil haydovchilar uchun ham juda ham katta qulaylik yaratilgan bo'ladi. Albatta, yana qo'shimchasiga mehmonxona, xususiy klinikalaringiz bor bo'lsa, ishqilib xususiy qanaqadir ofislaringiz bor bo'lsa, mana shu zapravkalardan o'rnatib, pul ishlash uchun, ya'ni biznes sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Hamda aytib qo'yaman, bu aynan elektrozapravkalarni Toshkent viloyati yoki Toshkent shahar bo'yicha ustanovka xizmat kerak bo'lsa ham, bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Mana shu zapravkalar haqidagi batafsilroq ma'lumotlar sizga kerak bo'lsa, bizni raqamlarga murojaat qiling, China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.